efirdamiz. Assalomu alaykum, muhtaram teletomoshabinlar. Oydin hayot live dasturining eng aziz va muhtaram teletomoshabinlari. Assalomu alaykum azizlar. Bugun 13-oktyabr, Murodbaxsh chorshanba. O'z oldingizga qo'ygan maqsadlaringiz bexato amalga oshishiga bugun tilakdoshmiz va buning uchun avvalo harakat, harakat va yana harakat kerak ekanligini unutmang. Azizlar, tanlovingiz biz bo'lganimizdan juda ham xursandmiz va umid qilamizki, siz adashmadingiz. Bizni nafaqat teleekran orqali, balki ijtimoiy tarmoqlarda, YouTube va Facebook ijtimoiy tarmog'ida kuzatib borishingiz mumkin. Bu oydan hayot live dasturi biz yuqori kayfiyat bilan dasturimizni boshladik. Azizlar, endi bugungi dasturimizdan qanday sahifalar o'rin olganligini anons orqali e'tiboringizga havola etamiz. Kuniga 10 ming qadam bosing. Bu sizga salomatlik, a'lo kayfiyat, go'zallik berish bilan birga tetiklik baxsh etadi. Ushbu dasturning faol ishtirokchisi O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi matbuot kotibi jurnalist Fozil Farhod bilan bu haqda batafsil suhbatlashamiz. Assalomu alaykum Fozil aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xush bo'lingiz. Chorshanba dasturi an'anasiga muvofiq Xalq tabobati akademiyasi akademigi O'zbekiston Respublikasi sog'liqni saqlash a'lochisi tibbiyot fanlari nomzodi Alijon Faqirov bugun ham studiyamizdalar. Ular bizga sedana va sedana moyining shifobaxsh xususiyatlari haqida ma'lumot berishga shay turibdilar. Assalomu alaykum yana bir bor. Xush kelibsiz. Inson xotirasi aziz, o'tganlarni yodga olish kishini ba'zan ruhan poklantiradi, yengillashtiradi. Yoki aksincha, uni yillar davomida istirob va nadomatga tortadi. Xalqaro toifadagi amaliyotchi psixolog Aziz Ahrorov bilan odamlardagi ana shu ruhiy holat va uning yechimlari haqida suhbatlashamiz, zarur tavsiyalarni olamiz. Assalomu alaykum aziz aka. Xush kelibsiz. O'zbekiston televideniyasining 65 yilligiga bag'ishlangan xotira sahifamizdagi turkum suhbatlarimiz bugun ham davom etadi. Bugun televideniyaning tamal toshini qo'ygan ustoz xonandalardan biri, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist O'ktam Jobirovni yodga olamiz. Dastur mehmonlari, siz qadrlagan, siz sevgan, siz sog'ingan zangori ekran yulduzlari, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Nasiba xonim Ibrohimova hamda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Muslimbek Yo'ldoshevlar. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Hozir bizda e'lonlar vaqti, shunday ekan bizni kuzatishda davom etasiz. Birozdan so'ng sahifalarimiz taqdimotiga qaytamiz. Albatta. Oydin hayot live dasturi davom etadi va bizning ilk mehmonimizni yana bir bor teletomoshabinlarimizga tanishtirib o'tamiz. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi matbuot kotibi jurnalist Fozil Farhod. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Fozil aka, xush kelibsiz dasturimizga. Bugun sizni o'zgacha holatda sport maydonchamizda ko'rib turibmiz. Buni o'ziga xos ma'nosi borligini biz anonsda ham aytib o'tdik, ya'ni 10 ming qadam bosish. Bunday yaxshi loyihalarga el nazaridagi insonlarni shu namuna bo'layotgani ham bir o'ziga xos hikmatga ega, to'g'rimi? Hozir suhbatdan avval bir narsani ta'kidlab o'tish kerak. Hozir dasturdan avval siz bilan sal hazillashib aytib o'tdik. Doimo o'sha kostyum shimlarda yurardingiz, hozir o'tirib ish qilardingiz. Qachondan boshladingiz o'zi bu 10 ming qadam yurishni? Avvalo assalomu alaykum. 10 ming qadam yurishdi. Mana shu bir HSL ilovasi joriy bo'lgandan keyin 20-iyul sanasidan boshlab o'zim telefonimga o'rnatib oldimda yura boshladim. Undan avvallari ham programmalar, bunaqa dasturlar bor edi, lekin bu sizga aniq mo'ljal, ya'ni 10 ming qadam qo'yadi va o'shani bosib o'tsangiz sizga ballar beradi, kardio ballar beradi. Keyin qiziq shundan yura boshladim. Masalan, qaysidir kunlari 9 ming qadam yo 8 ming qadam bo'lib qolsa, o'shani 10 mingga yetkazib qo'yishga harakat qildik va o'sha nima deydi, yurgan kunlarimiz o'sha kalendarga qarasak, taqvimga qarasak, o'sha ko'k bilan belgilanib qo'yiladi-da. Mana hozir natijasida sog'liqda qanday? Fotosuratlarda bir oz sizni gapingizni bo'lgan uchun uzr so'rayman. Sho'rat aka, hozir fotosuratlarda Fozil aka o'sha bosib o'tgan qadamlaringiz va oilaviy bu ya'ni loyihada ishtirok etganligingizni ko'rdik. Savolingizni berishingiz mumkin, marhamat. Aynan mana shu 10 ming qadamni yurishni boshlaganingizdan keyin, bosib o'tganingizdan keyin sog'liqlarda qanday o'zgarishlar bo'ldi? O'zimda yengil his qila boshladim. Masalan, birinchi kunlari masalan og'ir
qanaqa desam bo'ladi. Masalan, 20 ming qadam yurgan kunlarim ham bo'ldi, lekin oyoqlarda tomir tortishib qolish holatlari bo'ldi. Keyin o'rganib ketdik. Bu kundalik yumushga aylandi-da. Ya'ni masalan, ishga borish yoki taomlanishga o'xshab, kundalik nima deydi? Kun tartibimizga kirdi bu. Va shu bilan birga yo'l yurgan odamda qanaqadir yangi-yangi bir loyihalar, yangi-yangi ijodiy. Siz ijodkorsiz. Ham shoir sifatida ham bilamiz, jurnalist sifatida yaxshi tanimiz. Shu yangi-yangi bir loyihalarga, ijodga yo'l ochdimi mana shu yo'l yurib, tabiat qo'ynida qandaydir sayr qilishlaringiz? Albatta, bu nima deydi, biz uyimiz joylashgan joy, ya'ni Kamolon darvoza mahallasi. Shundoq Oqtepa kanalini, ya'ni Anhorni bo'yida joylashgan va yuramiz. Kechqurun ham, kunduzi ham salqin. Albatta, ijobiy ta'sir qiladi bu ijodga ham. Ayniqsa, nima deydi, o'sha she'r yozishlaringizga yoki bo'lmasa boshqa nima deydi, badiiy asarlarga ruh beradi. Ruh beradi albatta. Yana bir narsani aytmoqchi edim. O'zi avvaldan eshitib yurardim, bir hamkasb akamiz, yozuvchi akamiz og'ir dardni boshidan kechirgan edi va doktorlar u kishiga kuniga 7 kilometr, ya'ni 7 chaqirim, bu 10 ming qadam degani, yurishni tavsiya qilgan. U kishi bu dasturdan ancha avval o'sha har kuni yurardi-da. Menga aytib bergan, shunaqa ya'ni doktor tavsiya qilgan, o'sha insult boshdan o'tkazgan akamiz edi. Hozir yaxshi, o'sha doim yuradi. Masalan, bir xil payt birga yurib qolamiz. Tanishlar uchratib qolasizmi? Shunaqa. Chunki siz ijtimoiy tarmoqlarda mana shu 10 ming qadam bosh loyihasini bo'lishib borganingizdan keyin sizni orqangizdan ergashadiganlar ko'payib ketdi. Jumladan o'zim ham juda havas qildim va mana shu Fozil aka ijtimoiy tarmoqlarda o'zlarining fikrlarini, har kun bosib o'tgan qadamlardagi, yo'llarda uchragan voqealar haqida hikoya qilib boshlaganlardan keyin ularga mana shu dastur haqida savol beradiganlar, uni qanday qilib ilovani yuklab olish, qachondan boshlash haqida savollar yog'ilib ketdi, to'g'rimi? Shunaqa, hatto shaxsiyga ham chiqib bu ana qanday o'rnatamiz, qanaqa, men yo'l yo'riq ko'rsatdim qo'ldan kelgancha. Bir xillari o'zimga kelib telefonini o'sha telefonda o'rnatib bergan holatlarim ham bo'ldi. Fozil, mana hozir ekranda ko'rsatishdi, siz nafaqat 10 ming qadam, balki futbol ham o'ynab turar ekansiz. Vaqt ajrata olasizmi shunga? Ha, shunaqa bo'ldiki, o'sha biz hamkasblarimizdan biri Kamola Rahmonova bizni o'sha bayram kuni o'zini ishlayotgan xonasiga chaqirdi. Ya'ni 27-iyun. 27-iyun kuni o'sha hamkasblar bilan Quvnoq startlar o'yinini o'ynagandik, o'shanda olingan fotolar. Lekin alohida futbol uchun vaqt ajrata olmayman. Mana hozir 10 ming qadam. Lekin futbolni yaxshi o'ynasangiz kerak, to'g'rimi? Endi maktab davrimda yaxshi o'ynaganman. Piyoda yurishga vaqt ajratyapsiz, choyxonalarga, do'stlar davrasida o'tirishgacha yoki do'stlarni ham birat o'lasa o'sha piyoda yurishga chorlayapsizmi? Nima bo'lyapti? Targ'ibot, choyxonada targ'ibot qilyapsizmi? Yo, albatta, bu hamma joyda, o'sha ijtimoiy tarmoqdan tashqari holatlarda ham o'sha gaplashganimizda tanishlarga, do'stlarga bu haqda aytaman. Haqiqatda so'raydiganlar ko'p bo'lyapti. Chunki masalan, sog'ligimizga e'tibor berish masalasi men o'ylayman, hozir ayni kunlarda, ayni keyingi yillarda dolzarb ahamiyat kasb etyapti-da. Chunki avval unchalik ham e'tibor berilmagan turli xil kasalliklar, kasalxonalarga borsangiz, o'sha hamma kasalga o'xshab tuyulaveradi. Keyin sog'lom bunaqa yurishlarni, masalan, sog'lom hayotni targ'ib qilsangiz va kun tartibingizga aylantirsangiz, menimcha ancha-muncha kasal sizni chetlab o'tsa kerak deb o'ylayman. Tushunarli, Fozil. Endi suhbatimiz so'ngida teletomoshabinlarimizga, muxlislaringizga bugungi kun tilaklaringiz. Marhamat. Men yurtdoshlarimga, yurtdoshlarimizga doim sog'lom bo'lishini tilab qolaman. 10 ming qadam yuring, bu sizga foydali, sog'lom bo'lishingiz uchun. Nima deydi, hayotingizda hayotingiz zavqli, energiyaga boy bo'lish uchun siz 10 ming qadam yuring, boshqa ishlaringiz nima deydi, o'z-o'zidan yurishib ketadi. Tushunarli. Demak, shuni angladikki, sog'lig'imiz
o'z qo'limizda. Va aytganingizdek 10 ming qadam yuring va ishlaringiz yurishadi. Yaxshi bir chaqiriq bo'ldi. Fozil aka, sizni yana studiyamizda kutamiz yaxshi ijodiy ishlaringiz bilan va shuni alohida aytish mumkin. Mana shunday loyihalar eng avvalo birinchi o'rinda inson o'ziga tortsa, keyin bu hayotiy uning o'sha ajralmas qismiga aylantirib qo'yadi va eng muhimi salomatligi har doim o'z qo'lida qoladi. Shunday, sizlarga ham alohida rahmat aytaman taklif qilganlaringiz uchun studiyaga. Ya'ni o'sha sog'lom turmush tarzini targ'ib qilayotganlaringiz uchun ham sizlardan minnatdormiz. Rahmat Fozil aka. Rahmat. Demak, aziz teletomoshabinlar, bizni kuzatishda davom etasiz. Hozir navbatdagi sahifamizda Alijon Faqirov bizga selena moyi haqida ma'lumotlar beradilar. Shunday ekan, bizni kanaldan yiroqlashmaysiz. Hozir e'lonlar vaqti. Oydin hayot life dasturi davom etadi va biz navbatdagi suhbatimizni e'tiboringizga havola etamiz. Xalq tabobati akademiyasi akademigi, O'zbekiston Respublikasi sog'liqni saqlash a'lochisi, tibbiyot fanlari nomzodi Alijon Faqirov bilan sedana va sedana moyining shifobaxsh xususiyatlari haqida suhbatlashishga tayyor turibmiz. Assalomu alaykum Alijon aka. Yana bir bor xush ko'rdik sizni. Bugun bizga bu haqda qanday ma'lumotlarni taqdim etishga shaysiz? Albatta. Sedana bu juda ham tarixi uzoqlarga borib taqaladigan dorivor giyohlardan, dorivor o'simliklardan bittasi hisoblanadi. Umuman olganda bizlarda O'zbekiston Respublikasida 4000 ga yaqin dorivor giyohlar bor. 4000 ga yaqin giyohlar bor, lekin hammasini dorivorlik xususiyatlari o'rganilmagan. Bizlar meditsinada bor yo'g'i bir 500 ga yaqinini foydalanyapmiz. O'shalardan bittasi oxirgi yillarda ayniqsa eng ko'p foydalanayotgan va xalqimizga eng ko'p naf tegadigan, insonlarning umrini uzunligiga, yashash sharoitini yaxshilanishiga, salomatligi jihatini yaxshilanishiga sabab bo'layotganlardan bittasi mana shu sedana hisoblanadi. Endi sedananing tarixiga agar bizlar yondashadigan bo'lsak, mana arxeologik qazilmalar shuni ko'rsatadiki, 3000 yillarga borib taqaladi. Ya'ni Misrda papirus qog'ozlarida birinchi marta sedana haqida ma'lumotlar keltirilgan. Xiops piramidasini 1948 yil yaxshilab tadqiq qilishganda, o'sha balandligi 145 metr keladigan eng ulkan piramida, o'shaning ichida ham sedana solingan, demak, xumlar topilgan. O'sha Xiops piramidasida, boshqa piramidalarda fir'avnlarning jasadlari undan tashqari bir 3000 ga yaqin mumiyolar tahlil qilib qaralganda mana Angliyaga olib borib turib, o'sha mumiyolarni konservatsiya qilishida, ya'ni mumiyolashtirish jarayonlarida ham sedanadan foydalanilgan. Demak, tarixi nihoyatda uzoqqa borib taqaladi. Endi keyingi yillar tarixiga keladigan bo'lsak, mana Gippokrat bizlar davrimizdan 2,5 ming yil muqaddam yashab o'tgan Gretsiyada Gippokratning bitiklarida ham sedananing foydali xususiyatlari to'g'risida bor. Undan keyin Ibn Sino bizning davrimizdan 1000 yil muqaddam yashab o'tgan Ibn Sinoning bitiklarida Muhammad Zakariyo Arrozi bizni davrimizdan 1150 yil muqaddam yashab o'tgan, buni bitiklarida ham bor. Endi tibbi nabaviyada nima keltirilgan? Tibbi nabaviyani biz mana Hazrat Shayx Abdulaziz Mansur bilan birgalikda bir kitob yaratdik. Oxirgi paytlarda shu chop etilish arafasida turibdi. Ish tibbiyot uyg'unligi deb ataladi. Buni ichida har bir kasallikka 10 mingta kasallik bo'lsa, har bir kasallikka zamonaviy meditsina qanday yondashayapti? Xalq tabobati va tibbi nabaviyada nima deyilgan? Mana shu tibbi nabaviyada biz 500 ga yaqin tibbiy hadislarni topdik. Ya'ni umuman al-Jami as-Sahihda 10 ming ga yaqin hadis bo'ladigan bo'lsa, sahih hadislar. Shularning ichida 500 ga yaqini demak tibbiy hadislar hisoblanadi. Ana shulardan bir qanchasi sedanaga bag'ishlangan. Mana sedanada eng katta bir hadis, eng bir sahih hadis Hasan hadis deb hisoblanadigani, mana sedanada homdan o'limdan bo'lak har qanday dardga davo bor degan hadis bor. Buni birinchi marta kim e'tibor bergan buni? Bu hadislarni albatta keyingi olimlar bu hadisdan kelib chiqqan holda qo'llagan, Hakim Yusufiyning kitoblarida bor, undan keyin Shoshiyning kitoblarida bor, hattoki Alixon Tura Sog'uniy Shifoil Ilal degan kitob yozgan. 1938 yilda Alixon Tura Sog'uniyni ham mana shu Shifoil Ilal kitobida, ya'ni illatlarning shifosi degan kitobida ham sedanaga juda katta bir alohida e'tibor bergan. Bunga eng katta e'tiborni birinchi marta 1978 yilda Angliyalik olim Thomas Clark e'tibor bergan. Nima uchun? Bu musulmonlarning payg'ambari sedanada o'limdan bo'lak har qanday dardga davo bordir deb aytgan. Bu bejiz emasdir deb turib, sedanani eng birinchi teran tahlildan o'tkazgan odam Thomas Clark bo'ladi. Ana shu sedanani tarkibida birinchi marta 78 yilda, demak, alfa omega 3 kislotasini topgan. Birinchi, demak, bu yoshartiruvchi, insonni yoshartiruvchi, umriga umr qo'shuvchi, demak, bu biologik faol modda hisoblanadi. Shuning uchun bu hadis bejiz emas ekan deb turib, shu odam islomni qabul qilgan 78 yilda. Endi keyingi yillarda
Bizler bana Sidana'nı teran tahlil kılıçlar, oysa Thomas Clark'ın tahlillerden keyin başka alimlerimiz buna cüda kızıkışları köpeyip gitti. Aynıysa bizler de yurtumuzda katta kızıkış. Oysa 2018 yılda devletimiz rahbarı 12. Oktyabr'da Uzbekistan Respublikası'nda halk tabatını tartıpka salış çara tadbirleri doğrusu da degan karar kabul kılganlardan keyin cüda itibar köpeyip gitti. Ve bugün günde bir kança oysa tıbbi karhanalar Sidana yağı işlep çıkarışmadan bugün günde şugullanmakta. Demek tarkibi? Tarkibiga bizler kelatigan bo'lsak, mana tarkibida aminokislotalar bor. Bugungi kun meditsinasiga 20 ga yaqin aminokislotalar bor. Aminokislotalar bu oqsillarimizning tarkibiy qismi. Aminokislotalarning ayrimlari bular mutlaqo o'rnini almashtirib bo'lmaydigan, ya'ni juda ham kamyob, juda ham noyob aminokislotalar bo'ladi. O'shalar sedananing tarkibida bor. Bunga glitsin, lisin, fenilalanin kabi aminokislotalar bo'ladi. Endi undan tashqari vitaminlar. C vitamini immun sistemasini rag'batlantirib beradi. D vitamini raxtni oldini olish bilan birga suyaklarimizni baquvvat qiladi. E vitamini ko'payish vitamini hisoblanadi. Men 30 yildan beri befarzandlik muammolari bilan shug'ullanib kelaman urolog sifatida va mana shu E vitaminini juda keng qo'llayman. Va erkaklarda ham o'sha urug' aktivligini oshirib beradi, ayollarda ham tuxumlar yorilishini, follikula yetilishini ta'minlab beradigan juda ham yaxshi vitamin va farzand paydo bo'lishiga, hosil bo'lishiga juda katta ahamiyati bor. A vitamin asosan demak bosh miyamizni faoliyati, hamda ko'rish faoliyatimizni, hamda terilarimizni yorilib ketmasligi uchun, terilarimiz yumshoq, mayin, xuddi ipakdek bo'lishi uchun A vitamini juda katta ahamiyatga ega. PP vitamini bu xuddi giparinga o'xshab turib, qonni suyultirib beradi, hamda qon tomirlarini kengaytirib beradi. Insonda qon qancha yaxshi aylanadigan bo'lsa, inson shunchalik yosharadi. Undan tashqari sedananing tarkibida Mendeleyev davriy tizimida bugun 113 ta elementlar bor. Ana shu elementlardan 40 ga yaqin elementlar bor. Bular makroelement, mikroelement deymiz. Odamda organizmida ko'proq uchraydiganini bizlar meditsinada makroelementlar deymiz. Kamroq uchraydiganini, ya'ni bir necha milligram, 10 milligram hisobida uchraydiganlarni mikroelementlar. Hammasi bor, 40 ga yaqini bor. Ana shular borligi uchun bu sedanani, demak, mana shuncha dardlarga davo ekanligini ta'minlab beradi. Bugungi kunda sedana to'liq o'rganilgandan keyin mana kosmetologiyada juda keng qo'llanilmoqda. Mana shu to'g'risini so'ramoqchi edim Alijon aka. Mana shu sedananing iste'molidan tashqari, sedana yog'ini o'sha malham qilib sursa ham, o'sha quloq og'rig'ida tomizsa ham foyda beradimi, yo'qmi? Foydasi albatta. Sedana bu juda ham yaxshi so'riluvchan terimiz orqali, shuning uchun har qanday joyga shilingan yaralarga bizlar kompresslar qo'yamiz. Men o'zim mana gipospadiya, epispadiya kasalliklarini xirurgik yo'l bilan davolashdan kandidatlik dissertatsiyasi himoya qilganman. O'sha paytlarda biz mumiyo ishlatib ko'rganmiz. Qani an'anaviy davo usullari bilan birgalikda mumiyo qanday ta'sir qiladi, hamda mana shu turli tuman yog'lardan sedana yog'idan ham bizlar qo'yib ko'rganmiz. O'shanda qo'yganimizda oddiy usullarda, ya'ni an'anaviy davolaganimizda 15 kunda bizlar iplarni olib tashlasak, mana bularni qo'yganimizda 10 kunda jarohatlari bitib bo'lgan. Kuyib qolib jarohat olganda sedana moyini sursa foyda bo'lsa kerak-a? Albatta, kuyishni bir qancha darajalari bor. Agar birinchi, ikkinchi darajali kuyishlarda foydalanadigan bo'lsa, sedana yog'ini ishlatadigan bo'lsak, hech qanday chandiq qoldirmasdan, terini rangi o'zgartirmasdan yaxshi bitishiga olib keladi. Chunki tarkibini ko'rib turibmiz, mana yoshartiruvchi va yangilashtiruvchi to'qimalarni tiklab beruvchi juda ham yaxshi foydali elementlari bor. Alijon aka, bu yerdagi psixiatriya deb yozgan bo'limingiz meni ko'proq qiziqtiryapti. Mana ginekologiya, xirurgiya, urologiya sohalarida aytdingiz, u juda ham foyda, lekin psixiatriyaga qanday? Mana bugungi kunda odamlarni ko'rib turibsizlar, 20-21 asr juda ham haligi asab tizimi, asab ruhiy tizimi izdan chiqqan odamlarimiz juda ham ko'p. Chunki mana hayot juda shiddati tezlashib ketib qoldi-da. Shovqin suron ko'payib ketib qoldi. Mana osmonda ozon tirqishlari, undan tashqari avtomobil sozlik juda ko'payib ketib qoldi. Ekologiyaning buzilishlari. Mana bular hammasi insonlarni juda ko'pini tushkun kayfiyatga yoki tajovuzkor bo'lishiga yoki depressiyaga tushishiga olib kelyapti. Sedana yog'idan agar iste'mol qiladigan bo'lsa, mana kapsula holatida yoki mana sedananing o'zidan ham 30 ta 40 ta sedananing donini mana butun qora sedana faqat donini o'zini chaynab, mayda chaynab iste'mol qilib shuni yutib yuboradigan bo'lsa, kuniga 2 mahaldan o'sha depressiyalarni oldini oladi. Qon bosimi ko'tarilib ketgan odamlarda qon tomirlarini kengayishi hisobiga qon bosimini tushirib beradi, uyquni yaxshi qiladi, kayfiyatni yaxshi qiladi va alaqchaloq tushlar ko'rayotgan odamlar ham bundan iste'mol qilayotgan bo'lsa tinchlanadi. Sedana psixiatriyada juda katta ahamiyati bor. Sedananing nojo'ya ta'siri, qarishi
ko'rsatmalari ham bormi? Bu yerda yozib qo'yibsiz. Agar mabodo sedanani bizlar me'yoriga qarab turib, miqdoriga qarab turib ishlatadigan bo'lsak, mutlaqo nojo'ya ta'sirga ega emas, mutlaqo qarshi ko'rsatmalari yo'q. Faqatgina yuqorida aytib o'tdik, qon bosimini tushirish xususiyati bor. Shuning uchun o'zi shundoq ham qon bosimi past bo'lib yurgan, boshi aylanib yurgan odamlar, gemoglobini haddan tashqari past bo'lib turib, masalan, vegetasosusti distoniya degan kasalliklarimiz bor, boshi juda aylanib yuradi. Mana bular ko'proq iste'mol qilib qo'ysa, boshi ko'proq aylanishi mumkin, qon bosimi pasayib. Keyin ayrim tadqiqotchilar homilador paytda buni juda katta miqdorda qo'llash mumkin emas deyishadi, chunki bola tushib qolish xavfi ham bo'lishi mumkin deydi. Chunki bachadonning tonusini biroz oshirib yuborish to'g'risida ilmiy ma'lumotlar bor, lekin men o'zim homiladorlarga ham ishlataman, oxirgi bosqichlariga ham mutlaqo zararli ta'sirini sezganim yo'q, lekin adabiyotlarda shunday keltirilgan. Sedanani moyi bilan siz ko'rsatgan sedanani foydali jihati bir xil, to'g'rimi? Albatta. Yo'q, foydali jihati bir xil emas. Mana hozirgi paytda juda ko'plab yuqorida aytib o'tganimizdek muassasalar, korxonalar sedananing yog'ini alohida olayapti mana. O'zi sedanadan yog' juda ham ko'p ajralib chiqmaydi. Shuning uchun bugungi kunda shuni ajratib olish bilan shug'ullanayotgan mutaxassislarimizga rahmat deyishimiz kerak. Bular sovuq presslash yo'li bilan olayapti. Sovuq holda presslash yo'li bilan olganda tarkibida aytgan hamma oqsillar, aminokislotalar, vitaminlar saqlanib qoladi. Juda ko'p yog'larni olishda ularni bug'latib yoki issiq termik ishlov berish bilan oladi. Termik ishlov berib olingan narsalarda faqatgina oziqaviylik xususiyati qoladi. Ya'ni qorningiz to'ydirish mumkin, hech qanday foydalilik xususiyati qolmaydi. Shuning uchun sovuq presslab olyapti. Mana bularda hamma foydali xususiyatlar shundayligicha saqlanib qoladi. Buni iste'mol me'yori qancha bo'ladi mana shu yog'ini? Buni yog'ini mana bugungi kunda mana Al-Hadaya yoki boshqa anovlar kapsulalarda ishlab chiqaryapti. 200-400 mg kapsulalari bor. Katta yoshli odam kuniga 2 mahaldan iste'mol qilsa bo'ladi. O'sha 200 mg'dan 2tadan 400 mg'ligi bo'lsa bittadan kuniga 2 mahal oylab yillab iste'mol qilsa bo'ladi, chunki buni ortiqchasi ichak orqali, peshob orqali chiqib ketadi, organizmda yig'ilib qolmaydi, yig'ilib qolgani ham hech qanday ziyonli ta'sir bermaydi. Buni iste'molida yoshni ahamiyati yo'q, yoshu katta. Yoshni ahamiyati yo'q, yog'ini iste'molida yoshni ahamiyati yo'q, chunki yog' so'rilaveradi. Endi mana kapsulalarni holatida bizlar agar iste'molga beradigan bo'lsak, kapsula bu nafas yo'llariga o'tib ketib qolishi mumkin. Kichkina, juda haddan tashqari kichkina yoshli bolalarda, masalan, 3 oy 4 oy 5 oylik bolalarga buni bera olmaymiz. Yog'idan beraversak bo'ladi. Mana buni o'zini ham bolalar chaynab yelmagan uchun o'zini berishdan bizlar tiyilib tursak bo'ladi. Rahmat aljaniga. Demak, sedana yog'ini, qolaversa sedanani o'zini ham iste'mol qilish inson salomatligi uchun juda ham foydali ekanligini mana biz bot-bot eshitdik. Mana hozir Alijon aka aytib o'tganlardek, sedananing tarixi 3000 yil ekan. Bu juda ham katta hisoblanadi, chunki aynan sedana yog'i orqali ko'plab dardlarga shifo topilgan. Haqiqatan ham hozir aytib o'tganlardek, ayollarimiz mana oshxona yumushlari bilan shug'ullanib, qo'lini sal kuydirib, shikastlantirib olgan paytda ham sedananing yog'ini surganda ayollarni o'sha go'zalligi shikast yetkazilmas ekan, o'sha qo'llar ham doimo go'zal bo'lib turar ekan. Rahmat Alijon aka. Rahmat. Alijon aka, siz bilan suhbatimiz juda qiziq bo'ldi. Ko'p ma'lumotlar asoslangan, haqiqiy ma'lumotlarga ega bo'ldik. Albatta, siz bilan hali dasturimiz davomida ko'p hamkorlik qilamiz. Bugun bizga sedana bo'yicha bergan o'sha dastlabki eng kerakli ma'lumotlaringiz uchun sizga minnatdorlik bildiramiz. Navbat reklama huquqi asosidagi sahifaga. Biz davom etamiz tomosha qilayotganingiz Oydin hayot live dasturi. O'zbekiston televideniyasining 65 yilligiga bag'ishlangan xotira sahifamizdagi turkum suhbatlar davom etadi. Thank you.
berib ko'rmaganman deb. Radioda eshitganda endi ovozlari juda bir barvasta, og'ir, bosiq. Men o'yladimki, juda yoshlari katta kishi bo'lsa kerak. Dedim-da o'xtamaga yo'la deb chiqdim. Qarang, qaliga yoshgina yigit o'xtamaga ekanlar. Keyin biz endi o'sha paytlarda 7-sinflarda yurganimizda yetishdikki, shu radioda o'qiydiganlar qattadir ko'rinar ekan. Endi o'sha paytda televideniya nimaligini hali bilmaymiz. Televizor ham deyishayotgani yo'q. Shu radioda o'qiydiganlar ko'rinar ekan deyishdi. Nimaligini bilmaymiz. Shuning ham shu bir narsa faoliyat boshladi, bir narsa ko'ringapti deyishdi-da. Shu bu endi 5-chi noyabr kuni bo'lgan bo'lsa 65-chi yilda. Ya'ni televideniya dekabr oylarining boshida haligi Ne'mat aka Do'stxo'jayev bir guruh bizani televideniyaga boshlab keldi. Ana shunda biz endi televideniya nimaligini o'shanda bildik. Bolalar ko'rsatuvlari, endi u paytda ko'rsatuv deyilmas, eshitirish deyilardi. Bolalarning ko'rsatuvlarida ishtirok eta boshladik-da. Shundan men endi 9-chi sinfdaligimda kattalar uchun ham endi ko'rsatuvlar bera boshlashdi, chunki kadr taqsisdi. Ana shunda diktorlar xonasida o'zbek diktorlardan endi birinchi diktorimiz Iqbol opa qisqa vaqt ishladilar-da, shuning boshqa chiqmadilar. Rana opa keldilar, Madrahimova, keyin yana bitta Nasiba Turdiyeva degan ishladilar. Ular ishlab yurdilar. Endi sekin-sekin nima bo'lgandan keyin radiodan diktorlar jalb qilana boshladiki, hozirgi axborotimiz. Yangiliklar deb atalardi. Shunda lekin radiodan diktorlar jalb qilinib, o'sha Qodir Maxsumovlar, Qodir Tojiyevlar, qo'yinchi To'g'ona Yunusxo'jayeva ham kelganlar. Endi ular shu bir-bir kelib o'qib ketishdi-yu, muqim qolishmadi. Keyin yoshiroq ekan shu deb O'xtam akam rahmatli u paytda universitetni bitirgan paytlar edilar. Radioda ishlayotgan paytlarida hali talaba edilar. Universitetda. Keyin bu yoqqa televideniyaga o'tganlaridan keyin tabiiy endi ishlay boshlashdi. Nasiba opa ham ishlaydilar, Rana opa ham ishlaydilar. Ularning qatoriga endi men ham qo'shildim, maktab o'quvchisi. Hay qo'yinchi endi keyin u yog'ini endi Muslimbek suhbatlardan keyin davom etamiz. Agar hozir ustoz hayot bo'lganlarda kecha 90 yoshni qarshi olgan bo'lardi, to'g'rimi? Endi Shuhratjon Ali o'sha paytda bundan aytilgan 100 yillar avval shunaqa voqealar bo'lgan. 1-2 yildan keyin bolalarga tug'ilganlik haqida metrikalar olingandi. O'sha paytda ota-onalar to'g'risi ko'p paytda eslash olmagan ham. U o'ri gullagan edi. 5-chi may, aprel yozib qo'ya qol degandi. O'xtam akamlarda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Ular o'zlari 31-chi yil tug'ilgan bo'lsalar ham o'sha hujjatlar 32-chi yilda olingan bo'lgan. Shuning uchun endi hujjatlar bo'yicha yana yiliga 90 yoshliklar, lekin asli misol uchun biologik yoshlarni hisoblaydigan bo'lsak, bu 31-chi yil bo'lgan. Va men xursand bo'ladigan joyim Shuhrat, sizlar ko'rmadinglar uncha o'qitam akalarni. Biz endi shu o'spirin 20 yoshida kelganman qo'llariga. Bunaqa kamtarin odam, o'zi umuman Nasiba opa o'tiribdilar, yolg'on gapirishga qo'ymanglar. O'sha paytda o'zi odamlar o'zi hammasi bir xil kamtar, shunaqa bo'lgan, lekin o'sha kamtarlarni ham kamtarini bo'lgan edilar-da, hali xoksor. Hazrat Alisher Navoiyga hujjat olib kirishsa bosh vazir, amir vaziriga hujjat olib kirishsa qog'ozni eng tegiga imzo chekar ekanlarki, mandan tegindi hech kim qo'ymasin deb. Va hattoki o'shani o'zlari she'rlarida ham men o'sha haligi zohidlar biz kamtarmiz, kamtarmiz deb maqtanib o'tirishsa, zohidlarga aytar ekanlarki, "Hey, bu yerda yana bittasi o'tiribdi, sizlarni ko'vishinglarni tegida yotgan gard tuproq. Men kamtardir ekanlar" deb. Bu maqtanishdan emas, bu odamlarni o'sha kamtarlikka da'vat qilishda, chorlashda O'xtam aka shunaqa oddiy odam edilar. Bizani diktorlar guruhida bunaqa boshqa odam bo'lmagan. O'sha o'zini davroyiga, o'zini obro'siga, o'zini o'sha paytdagi el yurti orasidagi haligi sevimliligiga berilib ketmasdan bir xilda, bir maromda yurgan odam O'xtam akam edilar. Lekin bizani o'sha diktorlar jamoasida O'xtam akani tarbiyalar saqlanib qolgan. Albatta. Shunaqa bo'lganlaridan de. Ulardan qanday hayotiy saboq olgansizlar o'zingiz uchun? Endi masalan, men hayotiy ibratlardan. O'sha Nasiba opam ishlaganlar, diktor bo'lib. O'xtam akam radiodan bu yoqqa o'tganlaridan keyin endi yoshlariga ham, tajribalariga ham, o'zini tutishtirishlariga ham, Muslimbek aytganlaridek eng muhimi odob, axloq.
o'ta madaniyatlilari ularni bizi guruhimizga bosh diktor qilib tayinlanishlariga imkon bo'ldi. Endi bu katta lavozim emas, amal emas. Faqat shu bizni rasmiy nima deydi, jamlab turib, bizni faoliyatimizni muvofiqlashtiradigan bir shaxs. Ana shunda endan keyin bular Nasiba opa bilan do'stlashib, o'sha do'stlik muhabbatga aylanib, ular turmush qurishadi. O'sha paytda Nasiba opam Turdiyev edilar. Ishlab turishganda keyin O'xtam akam bosh diktor bo'lganlaridan keyin ayollariga rahbarlik qilishni o'zlariga bilmadilar. Keyin o'yladilarki, men boshqa diktorlardan talab qattiqroq qilib, bunga kichikroq qilsam, pastroq qilsam qanaqa fikr bo'ladi degan fikrga borganlaridan keyin Nasiba opam rahmatli keyin o'zlarining ixtisosliklari bo'yicha oliy o'quv yurtiga pedagoglik nimasiga o'tib ketdilar. Shu yerga o'ta qolgan dedilar Nasiba opamga. Bo'lmasa mana 3 ta farzandli bo'lishdi, uvali, juvali, navara avarali bo'lishdi-yu, lekin O'xtam akam o'sha birga oriyatlari, andishaliklari yo'l qo'ymadi-da. Shunga lekin Nasibaxon balki o'zini nimang ixtisosligim bo'yicha balki faoliyat yuritarsan degan fikr bildirgan, lekin Nasiba opam rahmatligim bir og'iz rad etmay o'sha yerdan keyin pedagoglik faoliyatiga o'tib ketdilar. Demoqchimanki, O'xtam akamlardan hammamizga nainki bu ijodda, hayotda juda katta saboq qoldi. Oilaga munosabatlari, umuman kattalarga, kichiklarga, hamkasblarga munosabatlari mana shu darajada bo'lgan bo'lsa kerakdirki, O'xtam akamni maktabini o'taganlar, O'xtam akamni nafaslarini ola bilganlar, ilg'a bilganlar. Mana hozir mayli Musulbek yonimda o'tirib shunaqa deyotdilar demasin. Mana unvonga sazovor yozuvchi, shoir, tarjimon, pedagog bo'lib yetishdi. Zero O'xtam akamni umrlarini oxirgi yillari ham pedagoglik bilan bog'landi. Demak, mana shu kamtarlik ustozdan o'tgan ekan de, to'g'rimi? Mana endi televideniyani o'zini yozilmagan talablari bordi. Vaqtida ko'rinmasligimiz kerak. Vaqtida eshitilmasligimiz kerak. Ana shunda O'xtam akamni saboqlaridan, ularni tajribalaridan unumli foydalanish maqsadida ularni hozirgi san'at madaniyat institutimizga pedagoglikka taklif qilishdi. Mana dotsent bo'lib olimdan o'tdi. Tushunarli. Kecha Muslim aka tavallud kunlari munosabati bilan Facebookda post qoldirgan ekansiz. Shuni ko'rib ta'sirlandim. To'g'risini aytsam, ko'zimga yosh ham keldi. Davom ettiryapti shunchalik O'xtam akam ishlari. Shunchalik uni o'qib turib shogird emas, balki o'g'il bo'lib ketgan ekansiz. Havas qildim lekin. O'shandan bildim, sizni o'sha do'stlik bo'lgan, do'stlikka bo'lgan munosabatingiz, o'sha kasbga bo'lgan munosabatingiz, shogirdlarga bo'lgan munosabatingiz mana shu ustozdan o'tgan ekan-da o'zi. Hattoki Shuhrat Shali o'g'illari deb qo'ygan ekansiz, deyapsizmi? 17 kun yotdilar reanimatsiyada. Olib ketdi, olib qo'ydi bo'lib. Shunda huzurlariga kirishga faqat Nasiba opam bilan, yanga bilan menga ruxsat berdilar. Boshqa hech kim kirmadi. Muslim keldi, shu yerda o'tiribdi, desalar kirsin dedilar. Imom bilan gapira olmadilar. Men bundan endi faxrlanaman bir jihati, endi hali ustozimni nima deyman, endi haligi oxirgi nafaslarigacha hozirlarda bo'lganimni. Lekin hali savol berdilar, javob bermadim. Nima o'rgandingiz? O'xtam aka nihoyatda universal diktor edilar-da. Qarang, shu yerda hozir haligi rasmlarda ko'rsatyapmiz. Bir yo'llarda Zulfiya opa o'tiribdilar, bu yo'llarda Lazqayev o'tiribdi. Adabiy dramatik ko'rsatuvlarda ham mana yangi yil ko'rsatuvida ham mana suratlarni beradilar. Katta bayram tadbirlarini ham olib boraveradilar. Yana bitta suratni ko'rdik, yonlarida 5 ta haligi go'zal jonlar bilan yangi yil haligi shampan vinosini ham ochib turibdilar. Yana reportaj joylaridan haligi mikrofonlarni ushlab sovuqmi, izg'irimmi, ko'chada reportaj oladilar. Yana studiyada o'tirib, u paytda endi mehnatkashlar namoyishi, harbiy paradlar bo'lardi, shularni o'qirdilar. Yana men 2-3 ta suratlar beruvdim, filmlarga ovoz berardilar. Yozda Kapitan Tinkish degan venger filmi bo'lardi, 13 seriyali, birinchi serial. Biz bola paytimizda mana o'shadan lavhalar berishyapti. Mani tengdoshlarim bilishadi bu film qanaqa haligi mashhurligini. Har yozda berardi bu o'sha vengerlarni o'zini hayotida bo'ladigan haligi janjal urushlar, kiryanzlar bilan o'rtasidagi shuni bir gal Nasiba Maqsudova bilan, bir gal Nasiba Qambarova bilan, yana kim bilandir har yili yangitdan jonli ovoz berishardi. U paytda shu ovozni yozib olish imkoni bo'lmagan shekilli.
o'ktam akam shunaqa o'qirdilar. Endi hozirgi kunda odamlar hayron bo'lishadi. Voy, ana dublyaj aktrisasi 5ta 6ta obrazga ovoz beryapti deb. Bu aslida 50 yil oldin bo'lgan, o'ktam akamgina buni qolib qo'yishgan. Bizani diktorlar guruhi bu filmlarga ovoz berishni bitta odam 4ta 5talab aytilik obrazlarga ovoz berishda men o'shanda hayron qolardim, qanaqa deb. Demak, men shu bolalikdan ularni yaxshi bilganman, deb hammaligisidan. Qanaqadir shu guruhga shu oilani bir bolasidek bo'lgan bo'lsam kerak. Keyin kelganda oxirgi yillarda men ilinib qoldim. Mulla yuring. Siz bilan bugun parad o'qiymiz deb o'sha APB2 da o'tirib jonli paradni u juda mas'uliyatli ish edi mana nasibaxon bilarlar. Bitta kadrga tushmay qolsangiz, boshqa odamni familiyasi boshqa odamga, boshqa korxonani aytilik maqtaladiganga boshqa korxonaga tushib ketib qoladi. Jonli edi. 4ta 5talab diktorlar o'tirardi, Georgiy Yakulchi o'tirardi. Nima Melnikov aytilik Farhod akam 6ta 7ta shu bitta APB2ga kiritib olib, o'sha jonli paradni translyatsiya paytidan sharhlashni ham o'ktam aka o'rgatganlar. Men demoqchimanki, Suxandon o'zi shunaqa o'ktam akamga o'xshagan universal hamma ko'rsatuvga singib ketaverish kerak. Yana o'sha Maqsudovga o'xshab bolalar ko'rsatuvda ham chiqardilar. Bir qanaqadir ko'rsatuvlar, men hozir eslamayman, yolg'onchi bo'lmay. Bolalar bilan ham gaplashib o'tiraverardi. Shunaqa kechirasiz, o'sha oramajon bir inson bo'lganlar. Ha, to'g'ri. Shuhratjon, o'ktam akam endi o'sha aytganlaridek hamma mavzudagi ko'rsatuvlarni olib ketganlari uchun shu ko'rsatuvni tayyorlaydigan mualliflar muharrirlar albatta o'xtam akamdan man bu bunaqami man mana bunaqami deb to'g'rilab yuborishadi. O'xtam akamni o'sha filologlilari o'zlarining asl kasblari nima ekanligi shu kasblarida ham sezilardi. Masalan bosh muharrirlar ham o'xtam akamlardan man buni bunaqa qilsak man buni mana bunaqa qilsak qanaqa bo'larkan degan maslahat qilgan paytlari bo'lgan. Rejissyorlar ham o'xtam akamni ba'zi bir mulohazalariga fikrlariga quloq solishardi. Demoqchimanki, o'xtam akamdan juda katta maktab qoldi. Qolganda ham nainki faqat suxandonlik, diktorlik maktabi, odamiylik maktabi qoldi. Mana shu maktab, mana shu maktab masalani mana hozir Muslimbek gapiryapti, siz uzoqda o'tiribsiz. Siznikini ko'ryapman, Muslimbek uzoqda o'tiribdi. Ikkalaringizni ham ko'zingizda yosh qalqiyapti. Ustozni eslagan uchun. Men har gal sizlarni bir-biringiz bilan uchrashganingizda kuzatib turaman deb o'xtam akam rahmatli mana shunaqa edilar. Hammani qovushtirib, hammani bir-biriga jamlab, endi biz agar qizlar agar ishlaydigan bo'lsak, albatta tugatib ketamiz, xayr deb tomoshabinlarga nima deydi, yaxshi tun tilab, xayrli oqshom deb tarqa. Endi o'shanda soat 11 bo'ladi, 11 yarim bo'ladi. Hozirgi sharoitlar yo'q edi. O'xtam akam rahmatli ha Nasibaxon bugun navbatchimisiz? Ha o'xtam aka 20 takam 12da tugar ekan desam, mayli ketavering. Farhod tugatib qo'yardi. Mashna qilib, yo Farhod xayrlashib qo'yardi, yo Davronbek xayrlashib qo'yardi. Degan ekan ular nima qilib, bugun Nasibaxon navbatchi ekan, sizlar tugatib qo'ya qolinglar dedilar. Demoqchimanki, hammani sharoitiga mos sharoit yaratardilar bu yerda. Hammani ko'yniga yo'l topishlar. Ko'yniga yo'l topa. Endi mana ustoz birinchi avlod diktorlarlar, sizlar ikkinchi, uchinchi avlodlar. Biz kelganimizda uchi hattoki 4-chi avlod bo'lib keldik, to'g'rimi? O'ktam aka haqlarida ko'p eshitganmiz. Maqsud opam ko'pincha gapirib berardilar. O'ktam akamni o'sha xalq sayllarini orasiga olib borib, o'sha paxta planlarini bajargan insonlarga agar paxta planni ortiq bilan bajarsanglar, mo'jaldan ortiq bajarsanglar, men sizlarni Toshkentga olib borib, O'ktam Jobirovni haqiqiysini, tirigini ko'rsataman degan raislar ham bo'lgan ekan-da. Shunchalik xalq sevgan ekan-da bularni. Shunda balkim hozir shu o'rnidir shuni gapirdim. Xalq sevganligini sababini bitta narsani aytaman, Shuhrat. Sizlarning xabaringizlar yo'q. Mana nasibatimni ham hozir birinchi marta eshitdim. Hamma odamlar dunyodan o'tsa 3 kun belbog'lar patoxagarchilik qilib. Biz 4 kun turganmiz. 4-chi kun oxirigacha ham mahallaning odamlari, boboylar turib olib, o'ktam hali Farg'onadan keladi, hali Qashqadaryodan keladi patoxaga tildi eshitadiganlar. Turasanlar deb o'ktam akam yana 1 kun olib o'tirishgan. Qo'ni-qo'shnilar uydagi konditsionerlarni buzib olib chiqib, o'ktam akamlarning uylariga hamma tarafdan o'rnatib qo'yib, jumaga chiqaramiz.
ozgina sabr qilamiz, bu kichkina odam emas. O'ktamni juma payshanbada vafot etgan bo'lsalar ertalab peshinga chiqarishimiz mumkin edi, asrga chiqarishimiz mumkin edi. Lekin juma ertalabga ham chiqarishimiz mumkin edi. Haligi otaxonlar shunaqa yaxshi ko'rganki, endi shu Nazarbayni ahliga men minnatdor bo'laman o'sha odamlardan. Uylarida kim uyida boyvachalarning uyida konditsioner bo'lsa, endi 94-yil hammaning uyida yo'q u. Olib chiqib qo'yib o'rnatib, uylarini jambil rayhonlarga to'ldirib tashab, kirsa endi yig'lab yuboradigan holatda. Butun xalq kelib xayrlashib, 4-kuni keyin olib borib dafn etganmiz. Mana insonni hurmati qancha. Juda ham halol inson bo'lganlar. Shu darajada halolki, masalan endi mana erkak kishisizlar. Sizlar masalan esinglar tanigandan biri rolda bo'lsanglar kerak, mashina haydaysizlar. O'zingizlarning shaxsiy mashinangizlar. O'xtam akam rahmatli o'sha paytda endi 3 o'g'illi otasi mashinali bo'g'ilari keldi shakli. Shunda viloyatga borib paxta terganlar. Paxta terish mashinasida paxta terib, mashina sotib olganlar. Mana sizga halollik. Masalan, o'sha paytda O'xtam Jobiro butun yurt yerkasi bo'lganlar. Masalan, bir narsa roza aytsalar, mashina bir narsalar bo'lishi mumkin edi. Demoqchimanki, o'sha sabrli, toqatli, vijdonli, insofli masalan shu olayotgan maoshlariga qoniqib yashaganlardi. Halol bo'lgani uchun barakasi ham bo'lgan bo'lsa kerakdir. Bizlarga ham hozir mana qo'llariga qarab turibdilar. Menimcha o'sha kechagi she'r bo'lsa kerak. Marhamat. Eshitdingiz Muslim aka. Muslimbek albatta. Endi O'ktam akaga nafaqat she'r endi doston yozsa ham bo'ladigan rostdan ham shunaqa buyuk inson edilar, kamtarlik borasida. Bir she'r yozdim. Safar qilib ketdingiz boqiylikka tashlab foniylikni. Tanitib bizlarga kamtarlik, rostlik, vijdonilikni. So'zni so'zga uladingiz egizlar aylab unga haqqoniylikni. Maqtadingiz oshkor tanqidda saqlab pinhoniylikni. Shogirdlarga buyurib sadoqat, mehrda davomiylikni. Ixlosga e'tibor, kasbu salaflarga somiylikni. Elga ulashdingiz bayram, tantana va yaxshi nom bilan olib ketib so'ng safarga foniydan insoniylikni. Qoyil, hatto sabringlar yoziladigan inson edilar. Sabringlar ustozlar. Sizlar borsizlar, biz mana sizlarning davomchilar sifatida sizlarni olib borishimiz kerak. Farzandlariga, nabira abiralariga aytmoqchimanki, hali uzoq yillar yashashadi. Lekin mana shu O'xtam Jobirov zurriyoti, O'xtam Jobirov hayotini davomchisi ekanliklari bilan faxrlanib yashashlarini istayman. Zero bu oilada kichik O'xtam Jobirov o'syapti. Rahmat. Navaralari shunaqa deb nom qo'yishgan O'xtam Jobirov. Rahmat. So'nggi so'z. Eng bitta so'z. Haligacha viloyatlardan telefon qilib, O'xtam akani kimidir bormi, farzandlari bormi, uni ishini davom ettiradigan bormi, haligacha telefon qilishadi televideniyaga, mana o'zimga. Dasturimiz davom etadi. Suhbatdoshimiz xalqaro toifadagi amaliyotchi psixolog Aziz Ahrorov. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz azizga. Studiyamizda yana ko'rganimizdan xursandmiz. Bugun biz siz bilan insonni xotirlash, uni yodga olgan paytda kishida kechadigan ruhiy jarayonlar, holatlar haqida suhbatlashmoqchimiz. Albatta, yaqinlarni yo'qotish oson emas. Bu juda katta stress. Lekin mana shu jarayonda ayni paytda insonda kechadigan ruhiy holat, ularning bosqichlari haqida sizdan bilmoqchi edik. Endi bizda asosan mana yo'qotish hissi bo'lar ekan, kimdirimizni yaqin insonimizni yo'qotamiz. Biz hozir sof psixologiya haqida gapiramiz va sof psixologiya bo'yicha bizda o'sha voydot degan holat keladi. Qaysidir ma'noda o'sha voydot endi qo'shtirnoq ichida. U voydot nega keladi? Chunki bizning nazlimizda u inson xuddiki yana ozgina yashash kerak edi. Xuddiki yana nimandir ko'rish kerak edi. Xuddiki yana qandaydir orzulari ushalmay armon bo'lib qolib ketdi. Xuddiki. Lekin aslida hamma narsani o'zini o'rni bor, vaqti bor, hayotni, tabiatni, haqiqati bor. Bu faqatgina bizning idrok etishimiz. O'shani ko'p misol keltiramiz. Masalan, yomg'ir yog'ayotgan bo'lsa, o'tgan ko'rsatuvlarda ham aytdik, kimdir uff, yomg'ir yog'yapti dedi, kimdir urre, yomg'ir yog'yapti dedi. Shunga o'xshab o'sha orzulari amalga oshmadi. To'g'ri, biz 200 yil yashasagamchi ulgurib bo'lmaydigan orzularimiz bordi, bar ulgurmaymizda. Odam yashar ekan, yurak urar ekan, insonda qanaqadir orzu, havas, niyat, intilish bo'ladi baribir. Shunday ekan, o'shaning uchun biz mana ko'proq
kimdir yo'qotganda to'g'ri urg'u bo'ladi. Agar biz ha bu inson mana bu narsalarga ulgurdi, mana bu narsalarni qilib hayotda o'zidan iz qoldirdi. Lekin ko'proq o'sha qayg'u keladi bizga. Keyin voydotdan keyin anglaganimizdan keyin yo'qotib bo'lganimizni bizga qanaqadir qayg'u keladi. Nega? Bu ko'proq bizda ko'pchilikning qalbiga tegmasligini iltimos qilgan bo'lardim. Qaysidir ma'noda vijdon azobi. Otamga qilib ulgurmadim, onamga qilib ulgurmadim. Mana buni so'raganda ayta olmadim, mana bunda epla olmadim degan narsa bo'ladi. O'shaning uchun endi so'nggi pushayma o'zingga dushman deymiz. Ko'proq mana shu joyda keladi qayg'u ko'proq. Agar o'sha bizda vijdon azobi bo'lmasa, mana shuni qilib ulgurmadim, afsus degan narsa kelmasa, bizda o'sha voydotdan keyin reallik keladi, biz sekin asta o'zimizga kelishni boshlar ekanmiz. Aziz, mana shu avvalgi xotirlash og'riqlik kechadi. Og'riqlik kechadi. Keyinchalik bunga sekin-sekin ko'nika boshlaymiz. Bir so'z bilan aytganda, o'sha sabr deb ataymiz. To'g'ri. Yo'qotishlar ko'p bo'ladi. Mana shu yo'qotishlarda inson ruhiy hayajonga, ya'ni ruhiy holatga tushib qoladi. Kimdir mana shu ruhiy holatni tezroq yengib o'tadi-yu, yana kimdir sal ularda qiyin bo'ladi. Bunda qanday vaziyat yuzaga keladi? Yengillik his qilish uchun nima qilmoq kerak demoqchisiz, to'g'rimi? O'zi nima uchun yengillik kelmaydi degan savol bu birinchisi o'sha qayg'u tushuntirib o'tdik. Ikkinchi sababi ham bo'ladi, bu insonda nosog'lom bog'lanib qolish holati. Insonni insonga nisbatan nosog'lom bog'lanib qolishi. Nima uchun aytishadiki, mana biz psixologlarda shunaqa tushuncha bor, separatsiya deymiz. Kindik kesish boshqacha qilib aytganda, yoki farzandni mustaqillikka qo'yib yubor deymiz. Mana farzand asta sekin tug'ildimi, tug'ilgandan boshlab asta sekinlikla mustaqillikka qo'yib yuborishni boshla va 10-12 yoshga kirganda uni batamom mustaqil qilgin. Batamom mustaqil fikrlasin, qaror qabul qilsin va uning hayotiga minimal aralashishga harakat qilgin deymiz. Mana shu narsa shuda, o'sha bog'lanib qolamizda qo'yib yubormaganimiz hisobiga keyin bizda og'ir kechar ekan. O'sha narsa yengil ketishi uchun biz ko'proq insonni yaxshi tomonlarini, insonni bizga qilgan yaxshiliklarini, biz u insonga qilgan yaxshiliklarimizda, u insonni dunyoda qoldirgan izi haqida o'ylasak, bu holat yengilroq kechadi bizda. Aziz, rahmatli ota-onam hayotli paytida, o'sha paytda yoshlik chog'imizdan quloqimizga quyardilar-da, inson o'lgandan keyin yig'i-sig'i qilish kerak emas. O'sha yotgan joyida qiynaladi bolam. Shuning uchun doimo o'sha o'tib ketgan insonni ham yaxshi xotiralarini yodga olib o'zini xursand qilib tutib yurish kerak deyishadi. Mana hozir mana fotosuratlar orasida ustozimiz Nasiba opamni ham ko'rib turibman. Bilasizmi, ularni rasmlarini tomosha qilganda pozitiv holat menda uyg'onadi. Mana ko'rib turibmiz. Demak, mana shu ba'zi insonlarda o'sha siz aytgandek pozitiv holat kirib keladi, lekin ba'zilar bu narsani stressni qo'yib yormaydida o'zidan va bora-bora bu qattiq tushkunlikka olib borishi mumkin. Ana shundan xalos bo'lish uchun qanday yo'llarni tavsiya etasiz psixolog sifatida? Insonni qo'yib yuborish kerak. Inson olamdan o'tganidan keyin, biz u insonni yo'qotganimizdan keyin bu hayot haqiqati, afsus, to'g'ri, og'ir. Aytish balki osondir, lekin o'zim ham mana nechta insonni qaro yerga qo'yganman yaqinlarimni-da bilaman nima ekanligini, yo'qotish ekanligini. Shunchalik gap emas bu. Lekin qanchalik og'ir bo'lmasin, biz o'zimizda o'sha kuchni topa olishimiz kerak. U kuch bor. U kuch bor, u hech qayerga ketib qolgani yo'q. Faqat uni olgimiz kelmaydi. Bizni kimdir yonimizga kelib, yana o'sha bolalik davrimizdek xuddi bizni boshimizni silashini xohlaymizdi. O'shaning uchun o'sha kuchni yo'q deb ichkariga tikib qo'yamiz. Aziz, qo'yib yuborish to'g'risida hozir gapirdingiz, shu joydan haqiqatdan o'zimni ko'zimga ham yosh keldi. O'sha rahmatli onamlar og'ir xastalik bo'lib yotgan paytlarda xolalarim onamni tepalariga kelib o'tirib, endi shurat rozi bo'l onangdan deyapti. Qana qilib odam rozi bo'lishi mumkin deymanda o'zimga o'zim. Mana hozir ko'p yillar bo'ldi, lekin eslasam ko'zimga ham yosh keladi. Ham o'sha yaxshi xotiralarini ko'proq eslashga harakat qilaman-da, bolalarim bilan o'tirib ham o'sha onamdan olgan yaxshi tarbiyalarni, ular bilan birga bo'lgan yaxshi xotiralarni farzandlarimga aytib bir xursand ham bo'laman. Bu menimcha yaxshi bo'lsa kerak, o'sha stressdan chiqib ketishga oson bo'lsa kerak. Savolingizga savol bilan murojaat qilmoqchi edim-da. Nima uchun ko'zingizga yosh kelyapti? Nima sababdan? Qo'yib yubor degan
سوز خالیه چکلاب مال داده تره. کوی وارگینگیز کلمه ام. کاری ابزیزم. من اوشو یکارده ایت بود که نرسم. راز بول دیگه اند با کاستر من اوشو ملت ما از نوزگی خاصلی گیر ما از نوزگی خاصلی گی بوله دیگه امسه. پسیخالیک نقطه نظر دم بس کوی وارشم از. یعنی اگر سوز او انسان حقیقتاً سیف سنجیز، او انسان گی یخش بولش نخواهی سوز. او انسان گی خشن یخش بولد. خشن کی بس او انسان فقط یخشلیک نه اسلسک. او انسان یه شی ابد. خیر ده. سیزده، سیزده فرزندلرینگیزده، اولردن قالگی اولادلرده، هر بر قلقده، فرز احمد بیرین، فرزندلرمزده، نبیرلرمزده، مده قرستک، من شو امم گوخشب کتده، شو امکم گوخشب کتده، خالم گوخشب کتده بقویمزده، لیکی خود آنم گوخشب قرید دیمز، مثلا، اوشه بزنین قرشلرمز، بزنین حرکتلرمزده، بزنین اجدادلرمز یشیده، حیات دوام میتده. آخر اولرنین بزده قانا آقای یبده. چونی چون بونرسدن بز خورسن بولشمز کره و البته حیات دوام ایتشه نمه دیده بز اولرن قوی بارشمز، حیات دوام ایتشه بز اولرن قوی بارشمز که باقلق وزید. فوتو صورتلر، آیلوی البوملر، منشو انسان دیگه استرس نه یقاچکی یاردن بیرده ما؟ البته. چونکه من اوزمم کب کزد کنم، اوشه فوتو صورتلرن کزدم توی ویدیو کسیت لرنی کردم، حاضر که دیسک لرنی کردم اند. خیالم ده خود آنم یم ده، بگن دی. اش اتپ منو، بالارم بله، اش بگن قصق واقعی لرنی بالارم گپر بیاری شده. اش پایت یغیم کلیشی ممکن نده، لیکن بر بخانه کدوم خورسان چلی بوده. یخشه طرفانو ویلیس آدم منم چون اش استرس دار، تیز راچ کیت در کنده. شنیدی چون اش آغرقلی جای لرنی بس، بلکه اش خورسان چلی جای لرنی کوپراق ایسلش کرده. کنن انسان. و خوشم چقل بایدم؟ فکری یوس فاش تو، خوشم چقل بایدم؟ انسان اوزن کوز یاشدن. انسان نوزن خسیات دن هیچ کچن خفه بول مسلک کرک، قرخ مسلک کرک، اکسیم مسلک کرک. گوزیاش کلده ما یغلا بالین، چکار بی بالین ینگل تارتاس. یکی کشی دقیقی نه بر. ایا ولی که بر طرف لام خواست خسته بوده ولی یغلا یغلا. به ملال یغلا سر. تریس لار چکار بار شد؟ یکی کشی لگی کپرا بو مسئله خت لر کریری ازی. من مثلا هر بار که یعنی یکی که من اصل ده یغلا آلش خسیات نکرده تالش بو کوچولی انسان گه خاص نرسه. بلاس مازد. کسیز انسان لر خسیات نبکی. یازد کلر ده اش تاگیان بر لر یک خمانده مازد لب یغلا ولی من سونو بوی یه باره لکن هیچ یغی کمیده ده. ناخواستن. اوه پایت تلفنم ده فتا صورت لرنیم کردم. بر بر اوه یخش تر لرنی کبر آیت لیم. سیکولوگ فتا ده یخش تاثر فرصت دیگه خوزر از کیش خودی که گم و من فتا صورت لرنی کردم. عموما انسان خیاط او زن مدن ایبارت دیگه سوال لرن مزگه جواب داد. سه کجان در فتا صورت لرده قلاده خبر اش لرن مز بلکم خاطر لرده قلام. سعیت کنده کیم لرده ندر یوز دزن شده خارکتر ده فضیلت لرده خصلت لرده نمایان بولارمز. لیکن این اساسی عمرنین مضمونه انا شو یخش خاطره گه ایلن آلش انسان انا شونده یخش عمرنه اوتب آلش بو خرب مگه خم نصیب ایتمایده دیمک بس خاطر لیب مزمون بس قویوارگیمز کلمه گن انسان لر بارم دیمک اولارو جده خم یخش انسان لر قدرلی انسان لر عزیز انسان لر قدرلی انسان لر یعنی عزیز صحبت سونگی ده بگونگی کن تلک لریز بگونگی کن تلکم موضوع خاص حال دایت مخصوصیم بلس ما کیچه گیکون بو تاریخ اون قایتر بالا نیمس ارتنگی کون بو کلچه او کلدم یوقم اون خم بل میمس حیات بگون حاضر و شویرده بله یابد آقای یابد کیچه یابد شونو چون بردم برد لگم کیچه گیکون ام زدن خلاصه چک زایلگ ارتنگی کون که امید قلب بگن یشش نورگنه رحمت عزیز رحمت اشتراک اچون سخبات اچون رحمت عجایب بگن اچون مطیواتس خر کن اچون خم عجایب روخلان ترد سوزلار بولده اشتراک اینگز اچون رحمت سیزن ستودیمز دیان کتامز خمکارلیگمز دوام ایتاده ساو بولین ساو مولین و بس مخلیسلارمز بلان شورنده خیلشیمز کرد عزیز مخلیسلار هر دایم خم خاطره لرینگز گوزل بولسن، اولان یادگارلینگز قلب لرینگز ساکن بولسن و منشو سزگه اچینش یا که قیغورش ایماز راحت بولیب سینگه بارشنه تلک داشمز. کنمز قدرگی ایتایلیک، یان اطرافدگی لرمزگه، اتانه لرمزگه، جگر لرمزگه دایما میخربان بولیلیک. بو آینا حیات لایف دستوریه ده. یعنی ساغلیک، امالیک ده، گرشگونچه، سلامت بولیم. امان بولیم.